Qiyomat kunisi bolalarimiz agar yaxshi bo'lib ketib qolsa, uning ajrini olamiz. Agar xato bo'lib qolsa, birinchidan Alloh saqlasin, birinchidan Alloh taolo bunga bu omonatimni sen qanday tarbiyalading deb bundan savol bo'ladi. Bolalarimizmi u vaqtida ya'ni bizga qiyomat kunisi Janob Allohga, "Ey Alloh, dadam meni mushunda bir davlatga akab qo'yibdi ekan." Yaxshi tarbiyalash bizningki vazifamiz va bizning mas'uliyatimiz. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Hürmetlik aziz muhterem cemaat, bugün hutbamızda farzandlarımız hakkında Allah Teala nimeni bizden küttü, biz qanday tarbiyalashimiz kerak, nimalarga diqqat qilishimiz kerak, bu haqda to'xtalamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamninki bu haqda kelgan bir hadisi bilan tunishib chiqamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deydi: bu dunyoga bir bola tug'ilmaydi, agar tug'ilsa, ya'ni tug'ilganligi bola fitratning ustiga tug'iladi, ya'ni har qanday narsani qabul qiladigan. Tug'ilgandan keyin unda bo'lsa, bir ya'ni hadisda keldi-ki, fa abawahu yuhavvidanihi degan bir kalima bo'ldi bu yerda. Fa harfining kelishida nurg'un ulamolar bu yerda tafsir qilib, Ibn Hajar Asqalani rahimahulloh shunday dedi-ki, bu fa bu yerda sababiyat uchun, ya'ni sabab ifoda qiladi degan, sabab ko'rsatadi deb. Tamam, onda olsa bu yerda bir savol kelishi mumkin. Nimishqa xato yo'lga menib ketadi? Nimishqa hech qanday gunohsiz shunda sog'lom bu dunyoga kelgan bu bola nima uchun cho'ng'igan vaqtida xato ishlarni qiladigan insonlar o'rtaga chiqadi degan bu savolga javoban shunday dediki, fa'bawahu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam javob berdi. Uningki ota-onasi, onasi bilan dadasi sababchi bo'lib, buningga sog'lom tug'ilgan bu bolaga Yahudilikni o'rgatib qo'yishi mumkin, yoki nasoralikni o'rgatib qo'yishi mumkin, yoki majusi dinsiz boshqa narsani o'rgatib qo'yishi mumkin. Va shunga o'xshash har xil narsalarni qanday o'rgatishga bu ota-onasi sababchi bo'ladi. Bu ishlarga tamoman ota-onasi mas'ul bo'ladi deganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana bir misol elib, bir hayvonotlarni ko'rdigan bo'lsang, hayvonotlar tug'ilgan vaqtida salomat tug'iladi. Ya'ni ko'zlari, og'izlari, putlari, quloqlari sog'lom bir şekilde bu dunyoga keladi. Uni boquvchilar sebep bilen bunun hele kulağını kesidi, hele kutu qilib qo'ydi, tuzuk qaramay, hele bimi qildi degandek bu şekilde nurg'un hayvonotlar yaşaydı. Shuningdek, bu yerda bu balımı sağlam holatda kelgan balani ota-onasi bu yer qanday qildi? Buni mush şekilde tarbiyalab, cho'ngitib qo'ydi. Xo'sh. Endi bu yerda hozirgi amaliy bir misolni oladigan bo'lsak, u misol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olgan misol shu vaqtdagi insonlarningki shu vaqtida bak tushunadigan shunda bir misol elib buni ko'rsatgan bo'lsa, biz bugun kunimizda boshqa bir misol olaylikki, hozir yashayotgan vaqtimizda biz davomli ko'rayotgan ba'zi narsalarni misolga olsak yaxshi tushunishimiz mumkin. Xuddi bir kompyuter var. Bu kompyuterni yangidan zavoddan chiqdi. Buni bizning qo'limizga o'tdi. İnsanlarning qo'liga o'tdi. O'tgandan keyin buningga nima qachilasa shu bo'ladi. Yoki bu qo'l ishlatayotgan odam buningga yaxshi programmalarni qachilab, yaxshi uningga qarab, vaqti-vaqtida uni pokizlab, vaqti-vaqtida uningga talabga loyiq shaklda buni qo'llansa, bu hech qanday bir xatning bo'lmay uzun muddat bu nurg'un yaxshi xizmatlarni beradi. Uni bilamiz. Ama bunu qo'llangachi bo'lgan odam har qanday nimbos qachilab, qanday narsa bo'lsa qachalsa, qachilgandan keyin bu 4 kunda qanday bo'ldi bu ishlamas holatga keldi. Xo'sh, buningga sababchi bo'lgan kishi kim o desak, sababchi bo'lgan kishi zavutmi yoki buni ishlatayotgan odammi? Shunga o'xshash bizning bolalarimiz bizga Alloh taolo berilgan bu Alloh taolo bizga omonat shaklda bizga berilgan bu avlod tug'ilgan vaqtida zavoddan chiqqan shu kompyuterni sangari zavoddan chiqma gunohsiz sabiy ma'sum holatda bizga qanday qildi topshiriladi. Topshirilgandan keyin biz qanday qilamiz? Unga nima qilsak qilib rolsiz bir mashinadek
rolini elib etgan mashina qanday mangadi desa, üstüme yaqinmaydi, buzmaga yaqinmaydi. Shuningdek buni albatta buni bilamiz. Shuningdek bu bolalarmi, avlodlarmi bizga berilgan bir omonat. Bizga berilgan vaqtida hasidek hech qanday oppoq, hech qanday gunohsiz shu payli shaklda bizga topshirilgan bir omonat. Ham bu omonatni biz igi chiqmay, buningga uygunadigan narsani uyutib, uygunmaydigan narsani cheklab, buni yaxshi shaklda tarbiyalab, qata qatmagan bilan hadisninki mazmuniga qaragan bo'lsak, birinchidan Alloh taolo qiyomat kunida men sana bu omonatni bergandim. Ma'sum, hech qanday gunohsiz shunda bir bolani sana qana qildim bergandim. Sen dunyodan qaytgan vaqtida bu bola qanday qaytdi? Sen qanday tarbiyalading deb qiyomat kunida bunun sorğunu men qilma demoqchi bu yerda. Janob Rasululloh dedi-ki, Alloh taolo birinchi bo'lib sana topshirgan bu avlodninki, farzandninki sorğunu shunda so'raydi. Sen qanday tarbiyalading? Nima ishlarni qilding? deb bu yerda sorğunu so'raydi. Bu haqda oyatlar, nurg'un oyatlar bor. Masalan, bir oyatni Sura Tahrimdagi bir oyatni qaraydigan bo'lsak, Janob Alloh deydi-ki, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Nishada mush oyatdimi qaraydigan bo'lsak, hey iymon etgan bandilarim, sizlar o'zinglarninki nafsingni qutuldiringlar ve balıçaqanlarninki, ahli balavoqinglarninki jinini sizlar qutuldiringlar. Nimadan desa, do'zaxning o'tidan qutuldiringlar deydi. Do'zaxning o'tidan qutuldiringlar deyishda qanday? Agar qutuldiringiz bu buyruq shaklida kelgan bir amr, qutuldimagan vaqtida yoki qutuldirib biz qo'ldan tutaylik bilan yo'q deb qilolmaydi, ammo buni tarbiyalashda, yaxshi tarbiyalab qutuldiring degan ma'noni ifoda berdi. Uning uchun biz bolalarimizga diqqat qilaylik, bolalarimizga yaxshi tarbiyalashga izlanib, biz qanday qilishimiz kerak? Yaxshi bolalarimizni yaxshi tarbiyalash bizningki vazifamiz va bizning mas'uliyatimiz demoqchi. Bu yerda endi oxirida biz Gollandiyada yashayotimiz. Yevropada bo'libmi, Yevropada yashayotgan, Gollandiyada yashayotgan qarindoshlarga bu yerda bir qilgan tavsiya nima desak, biz endi bolalarimizni albatta yaxshi tarbiyalaymiz deb onunla albatta diqqat qilamiz. Ama biz bolalarimizni cho'nglar birinchi nesil sabab bo'lib biz keldik. Biz kelgandan keyin bolalarimiz bu yerga keldi. Bu yerninki nurg'un alayidliklar bor. Masalan, nurg'un sistemlar bor, nurg'un oliy maktablar bor, nurg'un ishlar bor ugundigan. Biz ugundigan nurg'un alayidlik yerlar bor. Bundan albatta foydalanamiz. Ama şunun bilan birga biz diqqat qiladigan nurg'un ishlar borki, bolalarimizga agar diqqat qilmasak, bolalarimizga yaxshi uning xafa qilmasdan va unga qattiq qo'llik qilmasdan, ammo yenida turib davomli buning qilgan ishlarga, mangan turgan yo'llarga, hamma ishlarga biz yordam qilib yenida turmasak, belki yaman qo'llar va har xil shaytonning yo'llari, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'rsatgandek, dag'dam yo'l bir bo'lsa, uning yenidan nurg'un shaytonning yo'llarini sizib ko'rsatgan. O'shaning o'xshash nurg'un xato yo'llar albatta borligini hammalar bilamiz. Uning uchun mening degan deydiganim, biz sababchi bo'lib bolalarimizni bu yerga keldik. Qiyomat kunisi bolalarimiz agar yaxshi bo'lib ketib qolsa, uning ajrini olamiz. Agar xato bo'lib qolsa, birinchidan Alloh taolo, Alloh saqlasin, birinchidan Alloh taolo buningga bu omonatimni sen qanday tarbiyalading deb bundan savol bo'ladi. Ikkinchidan bolalarimizmi u vaqtida, ya'ni bizga qiyomat kunisi Janob Allohga, ey Alloh, dadam meni mushunda bir davlatga akab qo'yibdi ekan. Mishada mushunda bo'lib qolibdi ekan, mushunda tarbiyalab qo'yibdi ekan, menga igi chiqmabdi ekan. Siz shu ma'sum shaklda shu dadamga topshirib ekansiz, onamga topshirib ekansiz. Bular o'zining vazifasini, mas'uliyatini ado qilmay, meni mushunda tashlab qo'yganlik uchun men bilmay, mushunda xatolashib qolibdi ekanman deb gunohni u vaqtida qanday qildi? Ota-onalarga atib qo'ydi. Chunki bu yerda xiyol chog'lamaylikki, qiyomat kunisi biz bolalarimiz unda demas deb o'ylamaydi. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo dediki, "Yawma yafirrul mar'u min akhihi, ummihi va abihi va sahibatihi va banihi." Bu yerda ona dadadan qochadi, bola dadadan qochadi, do'stdan qochadi.
yaxshi bo'lib qolib qolsa qochmagan bilan, ammo yomon kunga qolsa hammasi bir-biridan qochadi deylik. Buningki bir nimasi menga xatoligi yoki avorchiliklari menga yuqib qolarmi deb qochadi. Qochgan vaqtida agar ig'ir kun kelib qolgan vaqtida qanday bo'ldi desa, o'zini qutuldirish uchun, bana izlash uchun o'shundoq her türlü banalarni izlashga mecbur bo'ladi inson o'g'li. Chunki inson degan ojiz narsa. Şu vaqtlarda biz bir tarafdan Alloh taolo so'raydi, yana bir tarafdan qanday qildi? Bizning farzandlarimiz so'raydi deb turibdiki, men bu yerga kelmaydim. Men bir şey keptikenmen, ata üzemkenmeyen, ata-onam bir şey qilibdikan degan bu savolni so'raydi. Chunki hadisda ota-onasi sababchi bo'lib, buni har nima qilsa ota-onasi qiladi degilik. Onun için menimki oxirida deydiganlarim, farzandlarimizni tarbiyalashda alohida diqqat qilaylik, qarindoshlar, hurmatli jamoat. Bu intayin bizning intayin muhim bir masala. Biz o'rnini to'ldirib bo'lmadik bir ahvolda qolib qolamiz agar diqqat qilmasak. Alloh hammamizning farzandlarimizni sağlam insoniyatga foydali o'ziga va diniga va millatiga va davlatiga bir kishilik vazifasini ado qiladigan solih, yaxshi farzandlarning bo'lishiga Alloh nasib qilsin. Va aqulu qawli hada va astaghfirulloha li va lakum fastaghfiruh innahu huval ghafurur rahim.